Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz obunachilari. 400 amperlik профессиональный электродный сварочный apparat so'ragan akalarimiz uchun Boda hamda Impuls brendidan 400 amperlik сварочный apparatlarimizni bugun sizlarga qisqacha video обзор lari, ishlash jarayonlari hamda narx navolari bilan birgalikda tanishtirib o'tib ketamiz. Videoni oxirigacha kuzatib boraverasizlar. Boda brendidan ZX7 400S amperlik сварочный apparatimiz. Ko'rishlaring mumkin, сварочный apparatimizni держак kiradigan joylari ham ancha qalin qilib ishlab chiqarilgan. Apparatimiz профессиональный bo'ladi. 220 hamda 280 volt tokka ishlashga mo'ljallangan. Xohlagan volt toklaringni ulab ishlatsalaring bo'laveradi. Invertorsiz variantlarda постой larga ishlamaydi. Lekin shunga qaramasdan 190, 180 ampergacha bemalol ishlayveraveradi 220 ni ulaydigan bo'lsalaring. Apparatimiz 4lik, 5lik elektrodlarimizni juda ham sifatli hollarda eritib berishga mo'ljallangan, garantiyalari 1 yilga beriladi. Endi Germaniya texnologiyalari asosida ishlab chiqarilgan Impuls brendidan invertorli постой larga ishlaydigan сварочный apparatimiz. Apparatimiz ham 4likkacha, 5likkacha bo'lgan elektrodlarimizni eritib berishga mo'ljallangan bo'ladi. O'zini amperajlarini quloqchalarida регулировка qilib bemalol ishlataverasizlar. Профессиональный elektrod eritadigan сварочный apparatimiz bo'ladi. Buni forsaj rejimlari ham mavjud bo'ladi. Apparatimizni forsaj rejimlarida elektrodlaringni nechilikkacha eritishga qarab moslab olsalaring, elektrodlaringni chiroyli, sifatli hollarda quyib berishga mo'ljallangan. Apparatimiz 140, 150 volt toklarga bemalol ishlayveraveradi. Past tokka ishlaydigan variantidan bo'ladi. Apparatlarimizni любой ustaxonalaringga, ishlab chiqarishi bor akalarimiz korxonalarga olib ishlatsalaring ham 24 soat, 12 soat tindirmasdan ishlatadigan bo'lsalaring ham apparatlarimiz qizib ketmaydi, konditsionerlari baquvvatidan bo'ladi. Kimga kerak bo'ladigan bo'lsa, manzilimiz Qo'qon shahrida joylashgan svarka apparatlar do'koni bo'ladi. Do'konimizda barcha turdagi svarka apparatlaridan mavjud. Kelib arzon narxlarda xarid qilaverasizlar. Apparatlarimizni ishlash jarayonlarini ko'rishlaring mumkin. Ma'qul keladigan bo'lsa, video tagida nomerlarimiz ham mavjud, aloqaga chiqib заказ berishlaring mumkin. Доставка larini 12 ta viloyat bo'ylab qilib beraveramiz.